yana bir misolning ishlanishini o'rganamiz 1 kg massali yuk mana bu ip yordamida ushlab turilibdi bu vertikal ipning o'zi esa mana bu yerdagi tugun orqali ikkita ip yordamida muvozanatda ushlab turilibdi demak mana bu yerni bo'yab qo'ysak mana shu nuqta ham mana bu 1 kg massali jism bilan muvozanatda turibdi endi savol t bir taranglik kuchi qanday ipdagi hamda mana bu ikkinchi ipdagi taranglik kuchi qanday mana shularni hisoblashimiz kerak agar biz erkin tushish tezlanishini j ni 10 metr taqsim sekund kvadrat deb oladigan bo'lsak mana bu 1 kilogram massali jismga ta'sir qiladigan og'irlik kuchining qiymatini bilib olamiz jismga har doim ta'sir qiladigan kuch bor vertikal pastga yo'nalgan gravitatsion kuch u mg ga teng bo'lib ayni hozirgi holatda 1 ko'paytirilgan 10 bundan 10 nyuton kelib chiqadi demak mana bu 1 kg massali yukni yer 10 neyuton kuch bilan pastga tortyapti lekin jism joyda tinch turibdi harakatlanayotgani yo'q Newtonning birinchi qonuni qoidasiga ko'ra agar jismga ta'sir qilayotgan kuchlarning vektor yig'indisi yoki ya teng ta'sir etuvchi kuch nolga teng bo'lsa jism yoki joyda tinch turadi yoki to'g'ri chiziqli tekis harakatini saqlaydi birinchi holat bu yerda jism joyda tinch turibdi tezligi yo'q bundan kelib chiqadiki mana shu 1 kg massali jismni vertikal yo'nalishda pastga 10 N kuch tortyaptimi demak mana bu ip shu bir kilogram massali jismni yuqoriga 10 nyuton kuch bilan tortayotgan bo'lishi kerak shunda qarama qarshi ikkita ya'ni pastga 10 nyuton yuqoriga 10 nyuton kuchlar bir birini kompensatsiyalaydi hamda bir kilogram massali jism joyda tinch turadi muvozanat holatida turadi endi mana bu nuqtaga nisbatan misolni ishlasak yana ham qulayroq bo'ladi u qanday biz mana bu t 1 hamda t 2 taranglik kuchlarini ikkita tashkil etuvchiga ajratib olamiz birisi gorizontal yo'nalishdagi tashkil etuvchilar mana x o'qiga mos keladi hamda ikkinchisi y yo'nalishdagi tashkil etuvchilar mana shu chiziqlarning ustida joylashgan bo'ladi bular yordamchi chiziqlar endi tashkil etuvchilarning o'zini ifodalab olsak qanday mana bu t bir taranglik kuchi yo'nalishi mana bunday ko'rinishda t ikkining yo'nalishi mana bunday bo'lsa agar shu chiziqlarga nisbatan tashkil etuvchilarni ya'ni komponentalarni joylashtirishimiz mumkin bular albatta yordamchi chiziqlar hisoblanadi ana endi komponentalarning o'zini ifodalaymiz mana o'ng tarafga t bir kuchning x yo'nalishdagi tashkil etuvchisi yo'nalgan chap tarafga esa t 2 taranglik kuchining x yo'nalishdagi tashkil etuvchisi komponentasi yo'nalgan xuddi shunday endi vertikal yo'nalishda ham bor mana bunday chizamiz bu bizda t 1 kuchining y yo'nalishdagi komponentasi ya'ni tashkil etuvchisi bo'lsin va uning yonida unga parallel yo'nalishda mana bu tashkil etuvchi bor bu endi bizda t ikki taranglik kuchining Y yo'nalishdagi tashkil etuvchisi hisoblanadi agar mana bu burchak 30 gradus bo'lsa ichki almashinuvchi burchaklar qoidasiga ko'ra mana bu burchak ham 30 gradus hisoblanadi va o'z navbatida agar mana bu burchak 60 gradus bo'lsa ichki almashinuvchi burchaklar qoidasiga ko'ra mana bu burchak ham 60 gradus bo'ladi shu burchaklarni bilgan holda endi tashkil etuvchilarni bir biriga tenglaymiz qarama qarshi yo'nalganlarini eng avval mana bu t 1 x va t 2 x larni nima uchun sababi agar mana shu nuqta joyida muvozanatda turibdi deyilsa bundan kelib chiqadiki o'ng tarafga qancha kuch ta'sir qilayotgan bo'lsa chap tarafga ham xuddi shuncha kuch ta'sir qilayotgan ya'ni tortayotgan bo'lishi kerak qarama qarshi kuchlar bir biriga teng bo'lsagina ular bir birini kompensatsiyalaydi ya'ni shuni yozib olamiz t bir x teng bo'lishi kerak t ikki ga eng birinchi qoida shu hamda yuqoriga yo'nalgan mana bu t bir y bilan t ikki ykning yig'indisi qo'shganimizning sababi ular parallel va bir tarafga yo'nalgan pastga yo'nalgan mana bu o'n nyuton kuchga teng bo'lishi kerak xuddiki tenglamalar sistemasi kabi ikkita shart bir vaqtda bajarilishi kerak biz tashkil etuvchilarni t 1 va t 2 lar orqali ifodalab olamiz to'g'ri burchakli uchburchaklar qoidasiga ko'ra mana bu o'tkir burchak 30 gradus shunga yopishgan t 1 x ning, mana t 1 x ning t 1 ning o'ziga nisbati mana bunga nisbati kosinus 30 gradusni ya'ni ildiz ostida 3 taqsim ni beradi bu o'tkir burchakka yopishgan katetning gipotenuzaga nisbati demakdir shunda bu nisbat bizga kosinusni beradi va bundan kelib chiqadiki t 1 x ning qiymati t 1 ko'paytirilgan ildiz ostida 3 taqsim ga teng ekan xuddi shunday mana bu t 2 Xudu, t2 ni ham yozamiz t 2 x ni ham ya'ni t 2 x ni mana buni t 2 ning o'ziga bo'lib yuborsak T2-ga bo'lib yuborsak endi kosinus 60 gradus ya'ni 1 taqsim ikki kelib ke chiqadi o'tkir burchakka yopishgan katetni gipotenuzaga bo'lsak shu burchakning kosinusi kelib chiqadi va bundan t ikki ximiz t 2 taqsim ga tengligi kelib chiqadi mana bu yerda yozib qo'ygan edik t 1 x t 2 x ga teng bundan quyidagi tenglik hosil bo'ladi ya'ni t bir ko'paytirilgan ildiz ostida 3 taqsim ikki ya'ni mana bu teng ekan t 2 x ga, ya'ni mana bunga t 2 bo'lingan 2 ga va bundan ham kelib chiqadi mana bu mahrajdagi ikkita 2 lar qisqarib ketsa t 2 ning qiymati t 1 ildiz ostida 3 ga teng ekan mana bu tenglik kelib chiqadi t 2 ni t 1 orqali ifodalab oldik ana endi vertikal yo'nalishdagi tashkil etuvchilarni ham t 1 va t 2 lar orqali yozishimiz kerak mana bundan boshlaymiz agar biz t 1 y ni t 1 ning o'ziga bo'lib yuborsak sinus 30 gradus ya'ni 1 taqsim ikki kelib chiqadi nega bunday bo'ldi t bir y degan mana bu tashkil etuvchimiz aslida mana bu yerda ham bor ya'ni mana bu chiziqning uzunligi mana bu chiziqning uzunligiga teng bu mana bu to'g'ri burchakli uchburchakda o'tkir burchak qarshisidagi katetning gipotenuzaga nisbati demakdir va u o'z navbatida sinus alfaga teng ge, ya'ni sinus o'ttiz gradusga ge, teng va bundan t bir ning qiymati t bir taqsim ikkiga ge, teng bo'ladi t bir o'ng tarafga ko'paytma shaklida chiqib ketdi xuddi shunday t 2 y ni t 2 ning o'ziga bo'lsak sinus 60 gradus ildiz ostida 3 taqsim ikki kelib chiqadi bu qayerdan kelib chiqdi mana bu t ikki ygigimiz mana bu yerda ham bor to'g'ri burchakli uchburchakdan o'tkir burchak qarshisidagi ya'ni oltmish gradusli burchak qarshisidagi katetning gipotenuzaga nisbati shu burchakning sinusini beradi u ham bo'lsa ildizosida ostida uch taqsim ikkiga teng va bundan t ikki yning qiymati t ikki ko'paytirilgan ildizosida ostida uch taqsim ikkiga teng ekan mana shu kelib chiqadi qarama qarshi gorizontal kuchlarni tengladik mana endi vertikal kuchlarni ham tenglashimiz kerak ya'ni mana buni ishlaymiz endi t bir kning o'rniga mana buni yozamiz t bir taqsim ikki plyus t ikki yikning o'rniga mana buni yozamiz shu yerda bir yo'li quyidagi o'zgartirishni amalga oshiramiz t 2 ning o'rniga mana buni olib kelib qo'yishimiz mumkin ekan mana t 1 ildiz ostida 3 ni t 1 ildiz ostida 3 ni qo'ydik t ning o'rniga endi ildiz ostida uch taqsim ikki ko'paytma ham bor mana ildiz ostida uch taqsim ikki shu teng ekan 10 nyutonga mana bir noma'lumli oddiy chiziqli tenglama hosil bo'ldi buning davomi t 1 taqsim ikki plyus ikkita ildiz ostida ni ko'paytirsak oddiy 3 hosil bo'ladi demak 3 t 1 taqsim ikki bu ga teng ekan 4 t 1 taqsim 10 ga teng va bundan t ning qiymati 2 ni 10 ga ko'paytiramiz 20 va 4 ga bo'lib yuboramiz 5 neuton ekanligi kelib chiqadi t ning qiymati 5 neuton ekan mana bu keling shuni yozib ham qo'yamiz t 1 ipdagi taranglik kuchi umumiy holda mana 5 besh ga teng ekan endi mana bu tenglikdan -ten foydalanib biz t 2 ikkining qiymatini ham topamiz t 2 ikkining qiymatini topish uchun t 1 ni, ya'ni 5 besh ni ildiz ostida 3 ga ko'paytirib qo'yamiz ana shundan t 2 ikkining qiymati kelib chiqar ekan ya'ni 5, ya'ni mana bu ipdagi tarangnik kuchi 5 ildiz ostida 3 nyuton ekan